Assalomu alaykum. Siz uyda o'tirgan holda biznes bilan shug'ullanmoqchisiz, tovar sotmoqchisiz, lekin eng arzon skladlar qayerda ekanligini bilmayapsizmi? Men sizga atigi 50 ming so'm evaziga 300 dan ortiq manzillar beraman. Ushbu manzillar ichida birinchi qo'l Xitoy kiloli, детский kiyimlar оптом, постель оптом, носки, колготки, gimajlar, parfyumeriya оптом, Xitoy bayerlari, hattoki 10 minglik sklad, turli fabrikalar skladi, ishonchli Qo'qon kuryerlar, shuningdek, birinchi qo'l ishlab chiqarish, kiloli sochiqlar, bijuteriyalar, ichki kiyim, pijama, penyuarlar, barchasi, ayollar kiyimlari ham оптом narxlarda mavjud. Ushbu manzillarni olish uchun menga direktdan murojaat qiling. Siz ham Xitoydan tovarlarni shunaqa ichki narxida zakaz urishni o'rganishni xohlaysizmi? Aynan siz uchun kursimga katta скидка e'lon qildim. Endi siz Xitoy kursimga скидка narxida atigi 50 ming so'mga yozilishingiz mumkin. Kursda 4